Ana pasatkamız boshlandi. Pasatkamız boshlandi aziz vatandoshlar. Bugun ana UzAvtotrans avtobuslarda xudo xolisa yo'lga chiqamiz. İnşallah 2.5 sutkada shu yerda bo'lamiz. Kimda kim bilet bormoqchi bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib joy bron qilaverasizlar. Davlat reyslari xudo xolida kim Moskva boradimi, Peter boradimi, mana shu raqamlarga telefon qilamiz. Qanday ekan, avtobus yoqdimi? Yaxshi. Yaxshi ekanmi? Mana bu mana YouTube'dagi podpischilarimizga aytib qo'yinglar qanaqaligini. Yalg'on emas ekanmi? Yo'q. Ha, mana tualet. Hammasi mana aka tualet, ayla pastga tualet. Tojikiston. Maska? Mana Tojikistonlik aka xonimiz mana keldilar. Patrizat qilar. O'sha tualetmi o'sha? Ayla past tualet aka. Mana zaryad qiladigan joyimiz mana. Mana. Bo'ladi. Bu yerda yo'q bizda. Bor, bor aka. Mana, bu nima?